Но ты ما غفيت. Ey Allohning habibi, tosh urganda juda og'riydi. Kovushlaringiz qonga to'lib ketibdi. Nima qilib tashlayman u sizni tosh bo'ron qilayotganlar? Buyring, yer bilan yakson qilib tashlayman hozir deganda, yo dedilar. Ey Jabroil alayhissalom, siz mani payg'ambarligimni bilasiz-ku, ha? Ha, bular bilmaydi-ku. Ha, buni qilib tashlasam, ertaga qotil payg'ambar bilan otalarimizni o'ldirib yuborgan deb aytmaydimi? Menga Alloh sabr bersin, Alloh himoya qilsin deganlarda, voy dod deyordilar Hazrati Jabroil alayhissalom. Man payg'ambarlar kelib mana shunaqa azob uqubat ko'rganda, to'fon balosiga giriftor qilib yubordim, shamol olib ketsin, qo'tir kasalga mubtalo bo'lib yo'q ketsin deb payg'ambarlar qarg'agan, man shu ish qilgandim. Voy, shunaqa sabrlimisiz? Bekorga Alloh taolo sizni habibim demagan ekan.